Юнгвельд Хилькевич Штракида. Постановка через режиссер Георгий Юнгвельд Хилькевич. Avrò dunque sognato la come tutto sterno non è il suo. Dorme il duca tuttor. Si dorme ancora. Con tutto parlando la mia piazza. Dorme. Qui orar con voi non era. E a caccia. Senza pagi, senza me. E non capisci che per ora vendere non va più. E la è qui dunque. E la è col duca. Sì. La giovin che sta là. Ma la saprò riprender e le do se l'amante vedesti la ricerca tua. Io voglio la mia figlia. Sì, la mia figlia, una pal di cornia che adesso non ride e le do la mia. Dannata per quel prezzo vendeste il mio bene, ma voi nulla per loro sconviene, ma mia figlia impagata. Ne hoşu ifkalası bosa. Meni bir yerge kıbıs kıbomaydı. Agar bu kalaga siyasi cinayetçilerini kamaşadı yu. İfkalası ge hoş gelibdiler. Nizam shunday bu yerda. Sizga maslahatim buni unutmang. Abbat Faria. Birinchi seriya. Tarskaya sladis, pecheniyalari va vaflilari. Siz va sizning farzandlaringiz uchun. Allo, salom. Salom. Qayerdasan? Shu yerda. Aa, bo'ldi ko'rdim. Yangiliklarni eshitdingmi? Alo do'stim, skochdan bo'lsin. Gap yo'q. Minnatdorman. Menimcha loyihani topganga o'xshayman. Baland poshnali menga yoqadiganidanmi? Albatta.
Bedor tikdi. Tamam, kim çökdi? Yangi Allo tarifa. Endi barchasi yanada qulay. Tarmoq ichidagi chiqish qo'ng'iroqlari atigi 5 soat. Suhbatning bir qancha daqiqasidan so'ng boshqa chiqish qo'ng'iroqlari daqiqasiga 39 soat. Barcha kirish qo'ng'iroqlari bepul. Abonent to'lovi yo'q. Batafsil ma'lumot 06063 raqamida. Men keldim. Zing zing. Beeline. Hayotning yorqin tarafida bo'l. Сладость, печеньелары ва вафлилары. Сіз ва сізнің фарзантларыңыз үшін. Бірінші серия. Композитор ва қошқылар тексті муалифы Александр Градский. Граф Монте-Кристо ролида Виктор Авилов. Komil Yarmatov nomidagi o'zbek film kinostudiyasida dublyaj qilingan. Dublyajda artistlardan Hojakbar Nurmatov, Yoqub Ahmedov, To'lqin Tojiyev, Rima Ahmedova, Yo'ldosh Abdukarimov, Farziddin Fayozov, Oman Abdurasoqov va boshqalar ishtirok etgan. Dublyaj rejissyori Mirg'iyos Soatov, ovoz operatori Abdulla Ahrorov, tarjimon Qodir Mirmuhammedov, muharrirlar Sharofat Qo'shboyeva, Marhabo Nasriddinova. Mercedes. Surishtirdim, lekin hech kim aniq bir narsa bilmaydi. Ba'z jandarmlar uni o'lib ketgan deyishyapti. Sayrga chiqinglar. Komendantni ko'rishim kerak. Ovqatingni yesang-chi. Komendantni ko'rishim kerak. Komendant mahbus xohishi bo'yicha kelmaydi. Menga komendant kerak. Ovqatingni yetintak. Men komendantni ko'rishim kerak. Shu kamerada bir apat yotgandi. Keyin jinni bo'lib qoldi. U komendantga ozod qilsang million beraman derdi. Sen ham million bermoqchimisan? Ha? Agar komendantni chaqirib bermasang, sen ablahni bir kun emas, bir kun kallangni majaqlab tashlayman shu kursi bilan. Ovqatingni ye. Pol! Nima gap? Janjal qilyaptimi, quturyaptimi? Yo'q, hozircha faqat to'q qilyapti. Nima deb to'q qilyapti? Bir kun emas, bir kun kursi bilan kallangni majaqlab tashlayman deyapti. Pastga kameraga tushirib qo'yinglar. Unaqa to'polonchilarni joyi jindalar kamerasida bo'ladi. Kim edi u? Komendant, birchi. Bo'l. Arqa olib kel. Pastga olib tushamiz. Ha.
شام بند قلیلر Meni afu etgaysiz. Uzur bezovta qilganim uchun. Qattiq yanglishimman. Kabina 50 fut uzunlikda yer osti yo'li qazidim. 3 yil umrim ketdi. Uni qazikuncha. Lekin afsus, sirkulni yo'qligi tufayli umidim pichga chiqdi. Holbuki, ellips bo'lsa 40 fut bo'lish kerak edi. 10 futga yanglishimman. Aslida tashqi devor qisman maylimi? Aslida maqsadim tashqi devor tagidan chiqish edi. Boshqa kameradan chiqib qolman. Ko'rgulikda. Marhamat. Isminiz nima? Taqsir Edmond Dantes. Quloqdan sal olgan, nima? Edmond Dantes. Qachondan beri bu yerda hibisdasiz? 15 yilli 28 aprelidan beri. Sizdan naq 4 yil oldin qamalgan ekanman. Tanishganimdan xursandman. Men Abbad Faryaman. Behisob xazinalar sohibi ya? Darhaqiqat nihoyatda badavlat odamman. Lekin shtobda yonimda sariq chaqamam yo'q. Meni telba deb sizga aytishganmidi? Aytishdi. Bag'oyat xursandman. Men If qalasida eng mashhur shaxsman. Har gal bu yerga yangi inspektor kelganida, unga meni ko'rsatishib, qancha million pulim borligini so'rashadi. Siz uchun buni qizig'i yo'q, chunki hayotga qiziqishingiz qolmagan. Hech qisi yo'q, qiziqib qolasiz. Ruxsat eting, qo'limni yuvay. Marhamat. Menda ham bunday hol ko'p bo'lgan. Hammasini yig'ib kelganda, kamida 20 marta. So'ngisi hozirgina sizni kamerangizdan chiqib qolganimda ro'y berdi. Italiyalikka o'xshaysiz. Juda ham to'g'ri topdingiz. Faqat italiyaliklar shunaqa tez gapirishadi. Bu millat odamlari o'zlarini yupatish uchun shu bilan birga boshqalarning gapini eshitmaslik uchun juda ko'p gapirishadi. Men Italiyadagi tarqoq knyazliklarni vaqtincha bo'lsa ham 18-10 asrga yagona Italiya davlatiga birlashtirish lozim degan fikrni uzoq yillar davomida ta'kidlab keldim. Siyosiy arboblar bu gapimni eshitmasliklariga iymonim komil edi, lekin bu qalada yotganimga qaraganda
gapingizni eshitishgan. Menga jilmayganingiz yoqyapti. Meni so'zlarimni eshitgan aqli raso odamlar hamesha yig'lashdan oldin jilmayadilar. Ha, italiyalikman, lekin nainki o'z italiyam bilan qiziqaman. Sizni yurtingiz Fransiya ham parvardigorni boshiga bitgan balo. Sizni bilmaymanu, men xudo haqqi o'sha jangari Bonaparte hamma Ludoviklaringiz uchun xijolatdaman, ammo kallasi jodida chopilgan Ludovik 16-chi bundan mustasno. Zero vaqtida nokerak narsadan qutulish buyuk saodatdir. Kim bo'lgan ekan bu murda? Bonapartning ministri. Endi baliqlarga yem bo'ladi. Nima qildik? Shu yerdan otaveramizmi? Ha. Tosh bog'ladingmi? Bog'ladim. Yana suvga tushmay, tosh ustiga tushsa ya. Parvo qilma. O'rtani olib ketadi. Ha, olib ketmasa komendantdan gap eshitamizda. Tana otdik. Hoppa. Qarqalay dengizga tushdi. Turk tilini bilasizmi? Ha, sizga ham o'rgataman. Tosh devor orasida til o'rganishni nima hojati bor? Chamamda sizga bu yer yoqmadi, choq. Bo'lmasam-chi. Axir men jinni emasman-ku. Jinnilar bilan xohlagan mavzuda suhbatlashish mumkin. Umuman, telbalik ijobiy muhitdan chetga chiqmoqlik demakdir. Lekin bu doim ham besamar bo'lavermaydi. Siz taqsir erkinlik deb atalmish o'sha muhitdan bu yerning afzal ekanligini qadrlamayapsiz. Kuni kelib siz mazkur istehkomdan tashqarida yulduzdek porlaganingizda o'smirlik va men ila muloqotda bo'lgan paytlaringizda hayotingizni eng yorqin sahifa sifatida xotirlaysiz. O'shanda iymonim komilki, bu zulmat siz uchun eng muqaddas mehrobga aylanadi. Sizni hali qiynashmadimi? Yo'q. Ammo do'pposlashdi. Hali bo'z, ruhiy azobni boshdan kechirmoq kerak. Eng mudhish azobga pardosh berdim men. Mudhish azob deganda nimani nazarda tutyapsiz? Nikoh to'yi marafasida noma'lum sabablarga ko'ra buzundonga tushib qoldim. Unaqasi bo'lmaydi. Xudo haqqi. Jinoyat qilmagan bo'lishingiz mumkin, ammo qamash uchun hamesha sabab topiladi. Sababini bilmayman. O'ylayverib qiynalib ketdim. Nima uchun bu tuzoqqa tushib qolganimni hech tushuna olmayman. Qimmatbaho vaqtingizni shu ayanchli arzimas vaziyatni aniqlashga sarflashni nima hojati bor? Ayanchli? O'zingizni bosing. Nega qamalganingizni bilmoqchimisiz? Ha. Keling, eslab ko'ramiz. Nimani? Nimani eslashim kerak? Umuman inson hamma narsani eslashi mumkin. Hattoki o'z onasini qornida yotgan paytini ham. Fan buni inkor etadi. Ammo shunisi borki, sho'ring qurg'ur fan o'z mushohadalarini tez-tez o'zgartirib turadi. Meni yonimga keling. Menga batamom itoat etishingiz kerak. O'tiring. Fikringizni bir yerga jamlang. O'zim yordamlashaman. Atrofingizda bo'lgan odamlarni eslab ko'ring.
Katalonlar kışlağı. Hayacanlanı yapsam. Ha. Langer taşlaysam mı? Albette. Çelkaştır varmaysam mı? Vizans kod blan kliyorum nerallı. Oz dostingi iş olmaysam mı? Yaxşı mısın, Fernan? Yaxşı mısın, Mercedes? Qanam bir yaqı ber. Menge qara. Nima qilmoqchisan, esini yig'ib ol, Fernan. Ahmoqlik qilma, pichoqni bir yaqı ber. Og'a eni tutunamiz deb ont ich, yoqsa o'zim o'ldiraman. Aytganimni qilaman, meni yaxshi bilasan, ont ich. Mercedes. Fernan, ont ich. Yaxshi. Ond caman. Edmond, bir kaki. Ay, ne çorra, baktli bol. Fernandin, o Mercedes ile ne geçitke çıktı? Bilmeyim ben. Kız bıçağını tartıp algan ondan. Bu minayken Fernand. O sen bilen ağayını tutunmak ki. Hoş keyin nima bo'ldi? Yaxshilab eslang. Qani madam? Ehtiyot bo'ling. Taziyamni qabul eting. Kapitan Leklerni buyumlari. Bojxona tekshiruvini boshlashga ruxsat eting. Hay,
O'lganlarni xudo rahmat qilsin. Endi tiriklar bilan shug'ullanaylik. Yuklar butmi? Xuddi shunday janob Morel. Kapitanni dafn qilib bo'lganimizdan keyin Edmond komandan qabul qilib oldi. Yukni ikki kishilashib kuzatib kelyapmiz. Kapitan Lekler oramizdan bevaqt ketdi. Aytgancha janob Morel, kapitan Lekler o'limi oldidan Elba oroli yonida to'xtashni iltimos qilgandi. Bu yerda men Marshal Betram bilan uchrashib, undan maktub olishim kerak edi. Siz kapitan Leklerni bu xohishini bajardingizmi? Shubhasiz janob Morel. Juda soz, ikkovingiz yangi kapitan tanlashimda yordam berasiz. Edmond eng yaxshi nom. Danglar ham bo'la oladi. Menga aytadigan gapingiz bormi? Janob Morel. Iltimos qilaman, Parijga borib kelishim uchun otpiska bersangiz, xatni topshirishim lozim. Keyin anavi go'zal katalon qiziga uylanasizmi? Qayoqdan bilasiz? U kunda huzurimga kelib, qachon qaytib kelishingizni surishtirib turdi. Nikoh qachon? 3 kundan keyin. Parijga borishingiz sizga ziyon yetkazishi mumkin. Axir bu kapitanning so'nggi iltimosi, janob Morel. Bonapart bilan muloqotda bo'lganlarni yoqtirishmaydi. Uni ko'rgan ham emasman. To'g'ri, lekin maktubni Elba oraldan olgansiz, Edmond. Endi bo'lsa uni Parijga olib bormoqchisiz. Janob Morel. Lekin buni hech kim bilmaydi, uchovimizdan boshqa. Ha, yaxshi. Unday bo'lsa, bu gap uchovimizni oramizda qoladi degan umiddaman. Sizni Edmond haqidagi taklifingizni inobatga oldim, danglar. Rosa 3 oydan so'ng shu yerda kutaman sizlarni. Kemaga sizni kapitan etib tayinladim, Edmond. Mana shundan boshlash kerak edi. Sizlar Elba oroliga tushib, imperator bilan muloqotda bo'lgansiz. Ha, to'g'ri. Danglar bilan Morelli bundan xabari bo'lgan. Yo'q, meni hibsga olishlari bilan ular ikkovi meni qutqarish uchun jandarmeriyaga yugurib borishgan. Menga so'roq paytida Vilfor aytgan edi. Endi to'yingiz haqida gapiring, batafsil eslang. Где ты, свет и сон? Где ты, смех и стон? Ты не слеп, судьба не слепа. Hammangizni Mercedes ikkovimizni nikoh to'yimizga taklif qilaman. To'y ertaga. Katalonlar taomini bo'yicha bo'ladi. Tabriklayman. Tashakkur. Tashakkur, do'stim. Endi nima bo'ladi? Odatlarimiz ichida eng chiroylisi bo'ladi hozir. Kerra! Kerra! Qayliring, otma. Bu yoqqa kelsang-chi? Uni otdan tushirib, ko'tarib olish kerak. Endi nima qilay? Davrani aylanib o't. Ferna! Qoch! Lola! Bo'ldi o'zi. Chal. Meni kechir. Qo'shiq ayt. Ferna! La'natlar. Nega muncha kuyasan? Qo'p desang o'ldirib kelaman. Bari axir men ont ichganman. Hamma shunaqa qilinglarmi? Hamma shishalarni to'ldirdim. Yaxshi bari shiri qil. Bernard, bo'ldi endi. Odamni qo'qib yubording-ku. Qani, to'y bo'lsa, hamma bu yoqqa chiqsin. Нет паруса. Энди нима қилишим керак? Орқамдан юр. Сени севаман. Может, нужно лгать самому себе.
может, нужно плавать по воле его. Мой же утлый челн неуловом полн, предоставлен судьбе мой челн. Вправо-влево ли руль, правду говорю, в руль ветра нет. Dantes kim? Men. Qoch. Jinoyatchi emasman-ku, nega qochaman? Qoch, ular bekorga kelishmaydi. Qonun nomi bilan hibsga olindingiz. Edmond. Sababini bilishni istayman. Bilib olasiz. Tegishli joyga borganingizda. Qani orqamdan yuring, janob Dantes. Komendant, ilova hujjatiga e'tibor berishingizni so'rayman. Janob de Vilfortni chaqirishingizni talab qilaman. Janob de Vilfortni chaqirishingizni talab qilaman. Janob de Vilfort g'amxo'rlik qilib bo'lgan sizga. Tayyorlaning. O'tar, tinchlan. Arqon bo'shatilsin. Ketdik. Vilfort deganingiz kim? Qirol prokurori yordamchisi. Ha, mayli, uni qo'yib tura turaylik. Hozir esa imkoni boricha yaxshilab eslab ko'ring, qovoqxonaga kirganingizda Fernan Danglar kadrostlar o'tirgan stolda nimani ko'rdingiz? Nima ko'zingizga g'ayritabiiy bo'lib ko'rindi? Qog'oz bilan siyoh. Hozirgi davrda hamma narsadan qog'oz bilan siyoh o'taversin. Undan ko'proq qo'rqish kerak. Sira ishongim kelmaydi. Mayli, ishonmang. Sizni ustingizdan yo Fernand yozib bergan yoki Danglar yozib bergan. Ulardan biri aytib turib, ikkinchisi yozgan bo'lishi mumkin. Fernandning nafrati sizga cheksiz, lekin unday maktubni yozish uchun anchagina fahm, farosat, zakovat va o'tkir aql kerak. Demak, sizni jonajon do'stingiz Danglar sotgan. Endi Vilfort haqida gaplashsak ham bo'ladi. Marelni iltimosiga ko'ra shaxsan janob Vilfortni o'zi so'roq qildi meni. Siz
Edmond Dantes'siz. Ha, hamoniga chiqib yerdaman. Nega meni hibsga olishdi? Siz haqingizda ko'p narsa bilaman. Janob Morel, janob Danglar hozirgina huzurimda bo'lishdi. Ular siz haqingizda yaxshi gaplar aytishdi. Qani bizni yolg'iz qoldiring. Xo'p bo'ladi, janob prokuror yordamchisi. Bundan tashqari sizni nikoh to'yingiz paytida hibsga olishgandan ham xabardorman. Qayliqingizni go'zalligidan ham. Ha, janob prokuror yordamchisi Vilfor. Ha, janob prokuror yordamchisi. Menimcha siz bilan biz bir jihatdan hamdard ko'rinamiz. Meni ham to'g'ri nikoh to'yidan chaqirib kelishdi. Mening qayliqim ham Sohib Jamol. Keling, Sohib Jamol qalliqlarimiz uchun qadah ko'taraylik. Ishonchim komilki, janob Dantes, sizda gunoh yo'q. Hozir biz ba'zi rasmiy ishlarni bajaramiz, o'z mahbubalarimiz qoshiga qaytamiz. Dushmanlaringiz bormi? Menimcha hali dushman orttirib ulgurmadim. Shunaqamikin? Mana o'qing. Nima bu? Yumaloq xat. Bu qanaqa ziyo to'pa? Endi menga ayblanuvchi sifatida emas, boshiga kulfat tushgan odam sifatida javob bering. Sharti shuki, faqat rost gapirasiz. Bo'pti. Parijga to'g'rirog'i Bonapartchilar komitetiga yuborilgan maktubni mazmuni sizga ayonmi? Yo'q, janob prokuror yordamchisi. Janob de Vilfor. Yo'q, janob de Vilfor. Siyosatdan yiroqman. To'g'ri. Lekin buni siyosat uchun farqi yo'q. U Tannoz xonim kabi domiga tortadi qo'yadi kishini. Maktub yoningizdami? Yo'q, olib qo'yishgan. Uyimidan to'qilishayotgan. Ha, yuring, komissar huzuriga. Janob komissar, tintuv payti janob Dantesning uyidan topilgan qog'ozlarni ko'rsatsangiz. Marhamat. Qo'l qoldiring bizni. Yaxshi. Maktubni kimning nomiga yozilganligi yodingizdami? Albatta. Janob Nortega, Parij, Kakeron ko'chasi. Kimga? Janob Nortega. Yana kim biladi maktubni janob Nortega nomiga yozilganligini? Xatni menga bergan odamdan boshqa hech kim bilmaydi. Fransiyada ham hech kim bilmaydi uni janob Nortega nomiga yozilganligini. Hech kim? Janob prokuror yordamchisi. Bu maktub eng dahshatli dalildir. Lekin men uni o'qigan emasman. Baribir, bu maktub o'lim hukmi bilan barobar. Siz bu maktub haqida hech kimga og'iz ochmayman deb qasam ichmog'ingiz kerak. Ont ichaman. Sizga ishonaman. Bu birodar aziz oliy himmat ishu ammo g'ayri tabiiydir. Nima uchun meni sudsiz qamashdi? Aql bovar qilmaydi. Sud faoliyati biz uchun jumboqdir, azizim. Endi mana shu voqeani butun tafsiloti bilan boshqatdan so'zlab bering. Bu maktub dahshatli dalil. O'qiganim yo'q-ku uni. Kapitan Leklerin so'nggi iltimosini bajardim, xolos. Siz uchun bu o'lim hukmidir. Nima qilish kerak? Nima qilay? Sizga yordam beraman. Menga yoqib qoldingiz. Tanish familiya Duartiya. Gapiravering, quloqim sizda. Siz bu maktub haqida hech kimga hech qachon og'iz ochmayman deb qasam ichmog'ingiz kerak.
yoksa men halok bo'laman. Qasam ichaman. Sizga ishonaman. Nuartier, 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 Nuartier. Shunday bir odamga qaralishi Erturiya saroyiga o'shtirganman. Nuartier. Kabergar, baron Silvini jiyani. Nuartier, Nuartier. Revolyutsiya. Parij. Jirondistar. Komeron kechasin. Valiy ne'matingizni ismi nima edi? De Villefort. Nuartierning o'g'li. Oliy janob jallod. U otasini ismini hech qachon tilga olmasligi haqida sizga qasam ichirgani so'ng. If qal'asida o'ldirib yubormoqchi bo'lgan. Men ketishim kerak. Hali zamon turma nazari kirib keladi. Qayoqdan bilasiz? Ba'zan yuz beradigan voqeani oldindan seza boshlayman. Sizni yana qachon ko'raman? Yaqinda. Xarsanglarni yaxshilab tekislab qo'ying. Chunki meni kameram siznikidan afzalroq. Bu ham qamoqxona-yu, lekin o'zimni shaxsiy qamoqxonam. Tuvarlikning barcha hududi mana shu omonat hissiyotga asoslangan. Siz nima deysiz? Bugun biz 10 fut yo'l ochdik. Buyog'i ozgina qoldi. Kaminaga ozgina qoldi, ammo siz hali ko'p yo'l bosasiz. Mendan farqli o'laroq, siz bu yerga mango qilib zetilgansiz. Ko'nikmoq kerak bunga janobidan tez. Siz bu qalada butkul qolib ketishingiz kerak. If qal'asidan boshqa odam chiqishi darkor. Bu zakovat qasrga bir hujayrali jaydari jolivor sifatida kirib kelib, undan munkullagan bir telba maxluq holida chiqib ketishdan nima naf bor? Siz yashirmoqchi emasmisiz? Siz bu yillar mobaynida Villefort o'rayotganidek rostini gapiring. Janob Dantes. Yo'q. Demak, siz bid'atdan begona odamsiz. Bu yaxshi. Tamadda qilib oling. Siz o'zi biron bir falsafiy yo siyosiy maslakka egamisiz? Yo'q. Bu tabiiy hol. Bugungi ilm fan tushkunligi davrida butun kuch g'ayrat mushaklarni shishirishga mo'ljallangan. Siz inson miyasi nimasi bilan mushaklardan ustun turishini bilasizmi? U ham xuddi boshqa a'zolar singari rivojlanish xususiyatiga ega. Biroq siz buni qayoqdan ham bilardingiz? Siz nolsiz, oqqog'oz varag'isiz. Juda soz. Meni musavvirligimni ishga solaylik-da. Shu oppoq qog'ozga oliy maqsad sari intilgan donishmand odamni jisman emas, ruhan oqsuyak odamni portretini chizaylik. Zotan bu o'ta darajada telba fikr, lekin uni telba odamlardan boshqa kim ham amalga oshira olardi? Quloq
solmang, quloq solmang gapimga. Ikkovimiz o'rtada bo'lashib oladigan pulga shartta graf unvonini sotib oling. Imanib o'tirmang. Ruhan oqsuyak bo'lish kamdan kam odamga nasib etgan. Nomi ulug' asl soda fuqarolarimizning uchdan ikki qismi hammom ko'rmagan, ma'lumoti yo'q firibgarlardir. Piva furushlik qilib kissasi qappaygan boyvachchalar ulmon sotib olib o'zlarini graf deb kekkayishi, qimmatbaholatda putlarga hattoki san'at turdonalariga uylarini to'ldirib tashlashlari mumkin, lekin u buyumlar boyvachchani qalbini quvontira olmaydi. Ular faqat benufuz ishqivozligini ifodalaydi xolos. Lekin yagona tasalli beradigan jihati bor, koinotimiz nechog'liq parkamol bo'lmasin, uning qonunlari muntazam va sobit emas, haqiqat turg'un emas. Janobdan tiz, siz favqulodda shaxssiz, shuni sezyapsizmi? Siz mana shu o'zgaruvchanlik xislatlarini foydalanib, ruhiyatni tasarruf qilishingiz va shu ruhiyat sardori bo'lishingiz mumkinligini his etyapsizmi? Siz butun umringiz mobaynida bir marta o'z shaxsiy qiyofangizni o'zgartirishingizga to'g'ri keladi, janob Dantes. Sir tutgan edim sizdan, endi ochig'ini aytaman. Siz bundan buyon qo'llaringizni qonatib, jon qurollar bilan lahim qazimaysiz. Yo'q. Siz o'z shaxsiy johilligingizga, ongingizdagi kelishmovchilikka, noittifoqlikka, ruhan va aqlan zaifligingizga barham berasiz. Siz ozodlikka chiqish bilan cheklanibgina qolmaysiz, yo'q. Biz nafaqat yurish turishingizni, qomatingizni tutishingizni, leksika yo estetikangizni o'zgartiramiz. Yo'q. Biz birodar aziz, hatto tafakkuringiz tuzilishini o'zgartiramiz. Qani o'rningizdan turing, graf. Ha, endi men sizdan hech nima iltimos qilmayman, zotim munavvarlari. So'zsiz bo'ysunishingizni talab qilaman. Shunda siz xuddi ilohiy mavjudotdek muhit va zamonni his qilasiz. Ha, harakatingiz juda xunuk. Nazokatli bo'lmasligingiz aniq, lekin odamlarday yurishga o'rgatmay qo'ymayman. Yurishingiz juda xunuk. Lekin chiroyliroq yurishga o'rgatmay qo'ymayman. Bu qanaqa yurish? Xuddi ayiqqa o'xshab yurasiz. Qaddingizni mana bunday tik tuting. Qo'lingizni bering. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Endi buni sinab. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ay, mamma mia. Oh, mamma mia. Oh, mamma mia. Attang, juda katta xatolikka yo'l qo'yganman. Yo xudoim ey. Dros, yaxshi. Auditor et altera pars. Yozing. Auditor et altera pars. Auditor et altera pa. Auditor, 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 auditor et altera pars. Auditor, auditor, auditor et altera pars. Auditor, audit. Nega haydayapsan? Kuylayapman. Bu bel canto. Auditor et altera pars. Tentak.
Ha, yakmadı mı? Minga sus. Auditordir, aldıra varsa auditor. Tentak. Yangi faoliyatimiz uchun bor yo'g'i 6-7 yil ketadi. Biz hali bu yerdan juda tez chiqib ketdik deb afsuslanamiz. To'g'ri aytasiz. Keyingi xuruj menimcha oxirgisi bo'ladi. Vrach keldimi? Bu qamoqxonadagi vrachlar siyosiy mahbuslarni oldiga kelmaydi. Leksiyamiz qayerda to'xtagandi? Ozodlik masalasida. Ha, unutdimman. Axir siz ozodlikka chiqmoqchi edingiz. Balki keyingi safarga qoldirarsiz. Ozodlik nima? Yo'q, leksiyani. Ikkala holda ham keyingi safar bo'lmasligi mumkin, birodar aziz. Odamzodni Xudoy taolo ozod qilib yaratib, juda katta xatoga yo'l qo'ygan. Xudoga shak keltirish emasmi bu, hazratim? Yo'q. Men leksiyani jonlashtirmoqchiman. Auditoriyaga qarabgohida bayonni ozgina soddalashtirishga to'g'ri keladi. Sizga berayotgan og'u ham tugadi hisob. Eng so'nggi tomchisi bu. Shu o'tgan yillar mobaynida ancha aql o'rgandingiz, endi bemalol erk haqida fikr yurita olasiz. Chumolida erkning yo'qligi chumoli uyasini aniq va yagona tuzumga aylantiradi. Insonni nima hojati bor edi? Agar zamin taraqqiyotini chumoli bilan cheklash mumkin bo'lganda. Samoviy tafakkur xohlanguni logos deb atang Xudoning o'zingizga havola. U fazoviy harakatni bosh sababchisi bo'lgan holda olamni yaratishni davom ettirishga jazm qildi. Mana shuning uchun koinotga odamzod kerak bo'lib qoldi. Inson. Inson Xudoning qo'lidan kelmaydigan ishlarni bajarish uchun olamga kelgan. Tayyormisiz bu tam yaratuvchi bo'lishga? Ko'zingiz aytyapti, hali tayyormasiz. Ammo inson bo'lish uchun harakat qilmoqchi ekanligingiz ko'rinib turibdi. Bu nomni olish uchun siz mashaqqatli yo'lni bosib o'tdingiz. Illo qolgan yo'lni u hali juda ham uzoq, bir o'zingiz mensiz bosib o'tasiz. Yomon his qilyapsizmi o'zingizni? Yo'q, o'zimni yaxshi his qilyapman, ammo o'laman. Yo'q, yo'q, o'lmaysiz. Bu qamoqxonada leksiyani faqat men o'qiyman deb kelishgandik-ku. Agar sizda ham leksiya o'qish istagi bo'lsa, boshqa qamoqxonalar ham ko'p. Vaqtimiz juda oz qolgan. Lekin xazina haqida hanuzgacha aytganim yo'q. Qo'ying shu gapni. Siz meni chindiram telbada deb o'ylayapsiz shekilli. Yo'q, aqli husum joyida. Ammo bu aql endi meniki emas. Butunlay sizniki bo'lib qoldi. Ko'maklashing menga. Yo'q, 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 telba emasman. Barcha qiziqarli tafsilotlar o'rta asrga taalluqli urushlaru salb yurishlarga, meni kardinal Spat qo'lda qilgan xizmatlarim tafsilotiga to'xtab o'tirmaylik. Qisqasi, bir zamonlar g'oyat dahshatli bo'lgan bu avlodning eng so'nggi qashshoq namoyandasi menga bir maktub vasiyat qilgan ediki, men uni sirrini ochdim. Maktubda aytilgan xazina Monte Cristo orolining g'arbiy ko'rfasidagi g'orlarda 12-chi qoya ostidagi ikkinchi g'or, o'ng qo'ldagi uzoq burchak. Bo'ldi. Ozodlikka chiqishimizga oz qoldi. Atrofda orollar ko'p. Biz eng yaqin orollardan biriga yetib olamiz. Juda soz. Mana xarita. Xazina krest bilan belgilangan, oling. S
sizga bu yerdan qutulib chiqish va xazinaga varis bo'lish nasib etsa, boshingizni ehtiyot qiling, aks holda ajralib qolishingiz mumkin. Xuddi men o'rgatgandek uni mahkam siqing. Undan keyin sizni qamatgan anavi ayanchli odamlardan qasos olishni xayolingizga ham keltirmang. Qasos olgum degan Parvardigor. Agar Tangrining bu kalomi sizni qanoatlantirmasa, uni ro'yi zamin hikmati deb biling. O'z hukmini ijro etmoq ham vujudni kebiradi, ham qalbni yemiradi. O'zga maqsadni ko'zlang. So'z beraman. Yunon tilini o'rganishga. Mamma mia. Xudo o'z panohida asrasin. Sibas ne yapacağım beni şekilde. Bırakın. Endi jon berdi. Yo, Parvardigor, bu telbani ruhini qabul et. Eng yuvosh mahbus edi bechora qal'ada. Jasadini yangi qopga solib dengizga dafn etdi. Siz bilan o'tkazgan kunlarimni hayotimning eng baxtiyor kunlari sifatida to abad eslab yuraman. Endi meni ham kulim bitdi. Negaki bu yerdan faqat o'liklar chiqadi. Butam, bu yerdan faqat o'liklar chiqa olar ekan, siz ham o'likka aylaning. Agar o'liklar chiqa olar ekan, siz ham o'likka aylaning. Gapingizga tushundim, ota. Chetga o't. Hoy! Bu yoqqa kel. Mashinani yaqin o'tirdi. Ko'zingga qara. Nariroq tur.
Qani qarashavorayma? Yaxshi. Yana to'g'ri. İp çirigen eken. Ala. Bo'ldi. Ertagacha xayr, kelba. Xo'sh, oldingmi? Nega bu chengil bo'lib qopti? O'lsang sen ham qovjirab qolasan. Sen aytgancha unchalik yengilmas. Bo'pti, bo'pti. Qani yur. Yo'qqa. Такое свобода, ответьте мне, как на духу. Не пошьешь пиджака и уху, и свободы не сваришь. Я себя переделать вернее всего не смогу. Измениться, товарищ, меня ты ничем не заставишь. Так и буду сидеть. А я убегу, не бывает на баб, на бабах. И в далеких бегах отыщу по возможности суть. И пусть меня стерегут, пусть осудят на страшных судах. С Богом я не в ладах, а иные неправедны судьи. С Богом я не в ладах, а иные неправедные судьи. Кем сез? Мальтали дингиз жаман. Шхунамыз халокатга учрады.
Negadir bugun if qallasida kechasi bilan to'xtamasdan gumburlatib to'p otib chiqishdi. Bironta xavfli davlat jinoyatchisi qamoqdan qochdimi deyman. Ha, yaxshi, yaxshi. Biroz o'zingga kelib, keyin bir yoqli qilarmiz masalani. Hey! Quruq kiyim beringlar unga. Qani yur. Qo'liga ehtiyot bo'l. Romdan yemak ko'proq qo'yib beringlar. Hayronman, nima qilasam o'sha kimsasiz orolda. Mana u. Monte Cristo. Qani. Mana. Hozir qayerdamiz? Mana u yerda. Ertaga ertalab seni shu orolda qoldiraman. Ammo odamlarim bir oydan keyin seni u yerdan olib ketishim bilmasliklari kerak. Chunki if qalasini to'plari kimga salyut berganini hamma biladi. Наша жизнь суета, проживи хоть до ста лет, до ста лет, до ста лет. Суета маята, кто б ты ни был, достанет, где б ты ни был, достанет. Может, просто не надо бояться. Не надо бояться крепостей и дверей, королей и паяцев, королей и паяцев. Кто рыбак, кто улов, а кто сеть, разъяснит ли нам жизнь, разъяснит ли? Только что же вы сникли, ах, что же вы сникли, ах, что же вы сникли. Была вольной душа, хоть и заперто тело, а теперь вольно тело. А душа несвободная горем горела, и мщенья хотела. Ах, как наши фантазии в сущности хилы, скромны и унылы. Но без золота их воплотить нету силы, даже их нету силы. При
презираем мы злато, его не имея, его не имея. А увидим хоть раз и от счастья не имеем, от счастья не имеем. Презираем мы злато, его не имея, его не имея. А увидим хоть раз и от счастья не имеем, от счастья не имеем. Bo'lyapti. Hadima ijala qo'yadi. Biroz dam olib isinib olasizlar. Bizda a'lo nav vino, pishgan go'sht, tovuq bor. Marhamat, kiringlar. Marhamat. Biyoqqa, biyoqqa kiringlar. Marhamat, kiringlar. Kiringlar. Marhamat. Boshimiz ko'p ketdi qahvaxonamizga qadam ranjida qilganingizdan. Bu yoqqa. Hozir, hozir. Qarqonda. Jo'jalardan qovur janob Abbot uchun. Minnatdorman, qornim to'q. Hech qisi yo'q. Bir qadah vino. Ayting-chi, Edmond Dantes degan dengizchini tanirmidingiz? U meni do'stim edi. Nima bo'pti unga? U qamoqda o'ldi. Meni kechiring, siz buni qayoqdan bildingiz? Balki mishmishdir. Men Abbot Buzzoni. Do'stingiz Edmond Dantes. Vasiyatining ijrochisiman. U o'lim oldidan menga o'zining qamalish sababini aniqlashni buyurgandi. Tushunarli. Tushunarli. U mendan vasiyatni ijrochisi sifatida o'limidan so'ng nomini oqlashga qattiq umid qilgan. Vinodan totib ko'rsinlar. Qamoqda Edmond Dantes bir necha yil muttasil bir bemor inglizni baxtsizligiga sherik bo'lib, unga xolisona g'amxo'rlik qildi. Ingliz ham minnatdorchilik bildirib, o'lim oldidan unga o'zining bag'oyat badavlat ekanligini aytibdi. Edmondga qimmatbaho olmos tosh sovg'a qildi. U menga olmosni sotib, pulini do'stlariga teng bo'lib berishni iltimos qildi. Rozi bo'ldim. Olmosni qiymati 50 ming frank. Meni birovga o'xshatyapsizmi? Yo'q. Yo'q, siz endi ko'rib turishim, janob Abbot, sizni hech kimga o'xshatganim yo'q. Lekin men sizni bilaman. Siz Gaspar Kadrussiz. Edmond Dantes o'lim oldidan uchta do'stini ismini aytganda ulardan biri sizsiz. Yana kimlarni domla tilga oluvdi? Pulni
kimlarga bo'lib berishni xohlabdi? Kadrus, Danglar, Fernan, keyin qallig'ini nomi esimdan chiqdi. Mercedes. Mercedes. Dantes otasi haqida nima bilasiz? Edmund nima? O'lgan. Ochlikdan o'lgan. Nihoyatda mag'rur odam edi. Shunaqa ham mag'rur ediki, buni tasavvur ham qilolmaysiz. O'g'lini boshiga tushgan kulfatdan yomon kuydi. Oxiri bardosh berolmay o'ldi. Mercedes bilan janob Marel haligi kemani xo'jayini Dantesni kapitan qilib tayinlagan kishi. Edmon hatto kapitan bo'lishga ham ulgurmadi. Xullas ikkovlari cholga qarab turishdi. Marel unga pulam taklif qildi, lekin chol mag'rur edi, olmadi. Senchi? Nima men? Men ham afsus qashshoqman. Qashshoq, lekin qariya meni ortiqroq ko'rardi boshqalardan. Hozir, Karkonta, buyoqqa. Medalyon solingan hamyonni olib kel. Qolgan do'stlari Dantesga xiyonat qilishdi. Nimalarni valdiryapsan, janobi abad? U hammasini unutib oldi. Bor, jonasini aralashma. Topgan gapimni qilib jo'na, aralashma. Kechirasiz, haqiqatdan ham esimdan chiqdi. Ozmuncha vaqt o'tdimi? Esimdan chiqdi deyam. Yo'q, esladim, esimga tushdi. Nimagaki, esimga tushdi. Bilasizmi, haligi agar unga xiyonat qilishganini isbotlab bersang, mana shu olmos seniki bo'ladi. Hozir. Mana. Men ham ko'ray. Hozir qol. Haliga aytganim Mercedes shu bo'ladi. Mercedes endi kimsan? Fernanning xotini. Suyukli xotini. Ular qasrda turishadi. Nimagaki Fernan Fransiya peri. Fernana. U esa Madame de Morser. Siz menga hali eslab o'tganingiz kema xo'jayini Marel haqida batafsilroq so'zlab bering. Menga uni ochig'i bir chaqaga ham olmayman. Ammo to'g'risi Marel jonon yigit. Nega desangiz, u Edmundni tashishda juda ko'p yelib yugurdi. Bu asnoda o'zini boshiga ketma-ket kulfat tushdi. Oldiniga Fir'avn qaytmadi. Keyin boshqa kemalari hammasi g'arq bo'ldi shekilli. Xotini olamdan o'tdi. Hozir qizi bilan ikkovi qolgan. Avvalgi davrlar o'tdi ketdi. Qayoqda endi? O'tar davrlar. Endi menga janob Kadrus, Fernand bilan Danglarni Edmond Dantesga nisbatan qilgan xiyonatini isbotlab bersangiz, shuni bilib qo'yingki, dalil haqqoniy hamda aniq bo'lishi lozim. Shundagina marhumni vasiyatini bajaraman. Olmos sizniki bo'ladi. Gap qisqasi, hamma voqea shu yerda bo'lganda. Yozmaychidi. Yozadi. Xullas biz katalonlik bilan Fernand bilan osonada turuvdik. Katalonlik o'sha kuni to'xtovsiz ichdi alamidan. Nimagadir tavba qildim, shuncha ichsa ham hech mas bo'lmadi. Ochig'ini aytganda Fernand qizni bolaligidan yigitcha paytidan sevardi. Qaysi biri kuchliroq sevganini aytish qiyin. U oddiy bir baliqchi edi, oddiy bir baliqchi. Baliqchi xalos. Edmond bo'lsa dengizchi. U onang rosa ikkovimizga oq fotiha berdi. Qo'y bor, Fernand. Seni o'z akamdek ko'raman.
Meni sev, Mercedes. Ishon, baxtli bo'lasan. Hali men boyib ketaman, hech nimadan kaming bo'lmaydi. Ant ichaman. Parijda xuddi qirolichalar kabi shohona qasrda yashaysan. Qo'rqma. Umrbod baliqchi bo'lib qolmayman. Men dunyoni ostin ustun qilib tashlayman. Mana shu qo'llarim bilan, Mercedes. Fernand, qo'y bor. Yo'q, parvardigor. Men seni baliqchisan deyapmanmi? Baliqchi bo'lsang ham yaxshi ko'raveraman. Dengizchidan voz kech, Mercedes. U senga munosib emas. Seni sevaman, Mercedes. Ket, Fernand. Yo'qsa hech qachon ostona xatlab uyimga kirmaysan. Hozir umr sildi, bilaman. Voy. Ket. Ming la'nat o'shaninga. Edmond! Xullas, biz eshik oldida turuvdik. Fernand bilan. Oldimizga. Tanglar keldi. Baribir to'y bo'ladigan bo'ldi. Qarqonda nega bu yerda o'ralashib yursan? Jo'na ishingni qil. Lekin Mercedesga do'stimiz Fernand emas, do'stimiz Dantes uylanadi. U Fir'avn kemasida kapitan yordamchisi, bu katta mansab. Endi u kapitan yordamchisi emas. Unda kim? Endi u Fir'avn kapitani. Unda sen quruqqa chopsan. Xuddi senga o'xshab. Правду говорю в руль, ветра нет, паруса. Я себе не верю сам. Бучар! Лекин, мен, Фернан, из кого-то чопный, Иван. Харкун, кого-то хорен, да? Роза, мрак, чем?